بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين الله تعالى hamd sanolar hamda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga salovatu salomlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, sizlar bilan Nurun ala Nur Qur'onni o'qib o'rganishlikdagi navbatdagi darsimizni boshlaymiz inshaalloh. Kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying, hamda bitta like bo'lsa videoni tarqalishligiga hissangizni qo'shib keting. Bismillahirrohmanirrohim. Vasl qo'shib o'qish. Vasl deb 2, 3 yoki 4 so'z birga qo'shib o'qilganda aytiladi. Vasilli alif ustida hamza bilan hamza belgisi bo'lmaydi. Vasl alif bunday shaklda keladi. 2 kalima birga qo'shib o'qilganda har doim o'rtada 1, 2 yoki 3 harf o'qilmay qoladi. Masalan, A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ihdinas siratal mustaqim. Yana bu joyda eng muhim narsa, qoidalardan biri, har doim Qur'on oyatlarini Qur'on o'qishdan oldin A'udhu billahi minash shaytonir rojim, Alloh taolodan quvilgan shaytonning yomonligidan panoh so'rayman deb a'udhu kalimani aytish lozim bo'ladi. Xo'p, mana bu joyda ihdinas siratal mustaqim. Xo'p, mana bu joyda aytayapti, har bir kalimada 2, 3 harf qoldirilib o'qilishi mumkin deyapti. Vasl harflarida qo'shib o'qilganda mana bu joyda mana ihdinas siratal mustaqim. Bu kalimada mana bu joyda alif, mana bu joyda yana bitta alif, mana bu joyda lom harfi o'qilmay qolib ketyapti. Nima uchun o'qilmay qolib ketyapti? Sod harfida tashdid bilan kelyapti. Mana bu harakatlarda ya lom harfida hech qanday harakat yo'q. Alif, zamma, fatha, kasralar yo'q. Shuning uchun sod harfiga o'tib ketyapmiz. Ihdinas siratal mustaqim. Xo'p, bularni hech qachon qo'shib o'qib bo'lmaydi. Yaxshilab e'tibor berib o'rganib olishimiz kerak. Keyingisi va hazal baladil amin. Va hazal baladil amin. Xo'p, mana bu joyda alif qolib ketyapti. Ikkita alif. Nima uchun? Mana bu joyda lom harfida tashdid, sukun kelyapti. Sukun kelganda ikkita alifni tashlab lom harfini ushlab turamiz. Va hazal baladil amin. Yaxshi bir e'tibor berishimiz kerakki, lom harfida sukun bilan kelyapti. Undan boshqa harflarda sukun bilan kelganda qalqala qilinadigan harflar bor, qalqala qilinmaydigan harflar bor. Shuning uchun bularga e'tibor berib o'qishimiz kerak. Bu harflarni ushlab turishimiz kerak. Ya'ni qalqala qilinmay, mahkam ushlab turishimiz kerak bo'ladi. Va hazal baladil amin. Bu Qur'on oyatlari. Narullahil muqadah. Narullahil muqadah. Kamathalil ladzi istawqada. Kamathalil ladzi istawqada. Mana bu joyda ya harfi qolib ketyapti, hamda alif harfi qolib ketyapti. Ya harfining tagida yoki ikkita nuqtasi yo'q, yoki zamma, fatha, kasra harakatsiz kelgani uchun bu harfni ham tashlab ketamiz, hamda alif harfini tashlab s harfida ustida sukun kelgani uchun s harfiga o'tib ushlab turamiz. Kamathalil ladzi istawqada. Xo'p, keyingisi فاتقوا النار التي
huvat-tawwabur rahim. Huvat-tawwabur rahim. Mana bu joyda tashdidlar juda ko'p kelyapti. Bu tashdidlarni biroz ushlab g'unna qilib turishimiz kerak bo'ladi, birodarlar. Chunki tashdid harfi ushlash, ya'ni bitta harfni ikkita qilish uchun biroz ushlab turmasak, bitta harfimiz yaxshi tiniq chiqmay qoladi. Shuning uchun bu harflarni biroz ushlab turishimiz kerak bo'ladi, tashdid harflarini. Huvat-tawwabur rahim. Huvat-tawwabur rahim. Dhul fadlil azim. Dhul fadlil azim. Vav harfidan oldin u harf kelsa, u harfi cho'zilish kerak bo'ladi. Qoidada biz oldingi darslarimizda o'tgan edik. Bu harfini cho'zganda bu harfi chiqadi. Va harfidan oldin u harfi kelsa, u harfi cho'zilish kerak bo'lasida. Lekin mana bu joyda tashdid kelgani uchun u harfini cho'zmay la harfiga tezroq o'tib ketishimiz kerak bo'ladi. Zul fadlil azim. Antal azizul hakim. Antal azizul hakim. Antal azizul hakim. Hop, keyingi darsimiz vaqf to'xtash. Vaqf to'xtash demakdir. Qur'oni Karimda vaqf alomatlari qo'yilgan o'rinlarda biroz to'xtab nafas olinadi. So'ng to'xtash alomati oldidagi so'zlarni o'qib tugatganda o'rniga qarab yoki sukun yoki alif yoxud sukunli ha bilan vaqf qilinadi. Sukun bilan vaqf qilishga oid masalalar. Nasta'in. Nasta'in. Hop, vaqf qilish to'xtash alomati ekan. Vaqf qilish to'xtash degan ekan. Mana bu joyda Qur'oni Karimda to'xtaganda oxirida u yoki a yoki ha harflari bilan keladigan. Shunda aytayapti, mana bu joyda to'xtaganda u harfi qoladi deyapti. Nasta'in, ya'ni n harflarida sukun bilan to'xtaydi deyapti. Nasta'in. Yu'minun. Mana alif o'qilmay qolib ketadigan, ya'ni sukun bilan to'xtaymiz ekan. Yu'minun. Mana bu joyda yozib qo'yibdi ana. Yu'minun. Ya'lamun. Ya'lamun. Hop, sukun bilan to'xtashda o'tdik. Endi alif bilan to'xtashda o'tamiz. Yusra. Yusra. Mana bu joyda yusron kalimasi ekan o'zi. An in un o'tganmiz. Mana bu joyda an turibdi, lekin yusra deb to'xtaymiz ekan. Yusra. Alif bilan to'xtayapti bu yerda. Yaxshilab e'tibor beramiz. Abada. Abada. Agarda hop kalima to'xtadi, abada, abadan deb to'xtayapti. Keyingi oyatga o'tib ketadigan bo'lsak, abadan deb o'tamiz. Qo'shib o'qiydigan bo'lsak, keyingi oyatdan. Lekin to'xtaydigan bo'lsak, abada deb to'xtaymiz ekan. Tawwaba. Tawwaba. Hop, keyingisi sukunli ha harfi bilan to'xtashibdi. G'ishawa. Oxirida h bilan to'xtaymiz ekan. Hamiyah. Hamiyah. Mana bu joyda nima uchun ta'un o'qilmayapti? Chunki bu joyda to'xtash, ya'ni vaqf qilinmayapti. Shuning uchun biz to'xtab nafas olmoqchi bo'lsak, oxiridagi harf h bilan kelsa, muannas h bilan kelsa, g'isha hamiyah deb to'xtaymiz ekan. Xo'p, mana bu joyda agarda an bilan kelib qolsa, a-nisini o'qimaymiz, a-sini o'qib tawwaba deb to'xtaymiz ekan.
mumaddada, mumaddada. Hop, endi bir o'qib beraman. Nasta'in, nasta'in. Mana bu joyda sekin to'xtashimiz kerak, qalqala bo'lib qolmash kerak. Yu'minun, yu'minun. Ya'lamun, ya'lamun. Yusra, yusra. Abada, abada. توابا توابا غشاوة غشاوة حامية حامية ممددة ممددة. Bugungi darslarimiz shular inshaalloh. Subhana robbika robbil izzati amma yasifun va salamun alal mursalin valhamdulillahi robbil alamin.